O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi hamda Davlat tilini rivojlantirish departamenti O'zbek tili, adabiyoti va folklor instituti bilan hamkorlikda tashkil etgan yangi so'z va atamalarning o'zbek tilidagi taklif qilingan muqobilini qo'llash, muqobili yo'q so'z va atamalarni o'zbek tilining imlo va talaffuz me'yorlariga moslashtirish bo'yicha takliflarning taqdimotida tilimiz rivojiga oid ko'plab masalalar muhokama qilindi. Ma'lumki, jadallik bilan rivojlanayotgan globallashuv davrida o'zbek tiliga ham xorijdan juda ko'p yangi so'zlar kirib kelmoqda. Bunday so'zlarni xalq har xil ravishda idrok etadi. Ba'zilar ongli ravishda, ayrimlar esa so'zning tarixi, kelib chiqishi, o'zbek tiliga yoki boshqa tilga mansubmi yo'qmi, uni o'ylab o'tirmasdan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy o'zlashmani ishlatib ketaveradilar. Xo'sh, tilning sofligini qanday saqlab qolish mumkin? Tilning sofligini saqlab qolish uchun menimcha turli soha mutaxassislari, turli soha vakillari albatta o'zbek tilshunoslari bilan hamkorlik qilishlari kerak. Mana shunday davrda xalqning ziyoli qatlami, xususan tilshunoslar, olimlar, yozuvchi hamda jurnalistlarning oldiga qanday muhim vazifalar qo'yilmoqda? Bizning O'zbek tili adabiyoti va folklori instituti olimlari mana shu tilimizning sofligi uchun juda katta ishlarni amalga oshiryaptilar. Hozirgi kunda masalan O'zbek tili adabiyoti va folklori institutida mana 2022-yilda o'zbek tilining 6 jildli izohli lug'ati chiqdi. Bu o'zbek xalqining madaniy ma'rifiy hayotida juda katta voqea bo'ldi. Mana shu lug'atni ko'zdan kechirsangiz, biz mana shu xorijdan kirib kelgan so'zlarni ko'plarini o'zimizning ona tilimiz, o'zbek tili imkoniyatlaridan kelib chiqib nomlashga harakat qildik va bu narsa lug'atda o'z aksini topdi. Mana shu masalaga doir juda muhim bir tadbir o'tkazilyapti, ya'ni ilmiy asoslangan atamalarni rasmiy iste'molga kiritish bo'yicha bizga 50 ga yaqin so'z taqdim qilingan va mana shu so'zlarni o'zbekcha muqobillari taklif qilinyapti. Bu turli tashkilotlar tomonidan, turli muassasalar tomonidan taklif qilinyapti va biz bugungi mana shu taqdimotda shu so'zlar haqidagi o'zimizning fikrimizni aytamiz. Shuningdek, tadbirda filologiya fanlari doktori professor Yorqinjon Odilov o'zbek tiliga chet tillaridan kirib kelgan o'zlashma so'zlarni milliy muqobillariga almashtirish bo'yicha taqdimot qildi. Chet tillaridan kirib kelgan o'zlashma so'zlar asosan fan, texnika, sanoat, qishloq xo'jaligi, qurilish kabi sohalarga aloqadordir. Ushbu o'zlashma so'zlar boshqa davlatlar bilan o'zaro iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqalar natijasida o'zbek tiliga xorijiy tillardan kirib kelgan so'zlar hisoblanadi. Tadbirda muhokamadan so'ng bildirilgan fikr-mulohazalar inobatga olinib, taklif etilayotgan atamalar qayta ishlanadi hamda Fanlar akademiyasining rasmiy saytiga joylanadi.